Investitsiyalar har qanday mamlakat taraqqiyotining muhim omili sanaladi. Mamlakatimizda ham so'nggi yillarda investitsiya muhitini yanada yaxshilash, sarmoyadorlar uchun qulay shart-sharoitlar hamda zarur imtiyoz va yengilliklar berishga alohida ahamiyat qaratilmoqdaki, bu yurtimiz iqtisodiyotini yanada barqaror rivojlanishiga mustahkam asos bo'lmoqda. Poytaxtimizda o'tkazilgan xalqaro investitsiya forumini ham mamlakatimizning investitsion jozibadorligini yanada oshirish, xorijiy moliya institutlari hamda sarmoyadorlarning O'zbekiston bozoriga kirishi va erkin faoliyat yuritishini ta'minlanishida muhim platforma vazifasini o'tadi deyish mumkin. Nufuzli anjumanda davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, keyingi yillarda tadbirkorlik faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular uchun zarur imkoniyatlar yaratish, ayniqsa xorijiy investitsiyalarni keng jalb qilish maqsadida qator imtiyoz va yengilliklar berilmoqda. Xususan, birgina soliq tizimidagi islohotlar natijasida soliqlarning umumiy sonini 13 tadan 9 tagacha kamaytirildi. 6000 ga yaqin import boj stavkalari ham pasaytirildi. Shuningdek, tadbirkorlarni qiynab kelayotgan 200 ga yaqin litsenziya va ruxsatnomalar bekor qilindi yoki soddalashtirildi. Umuman olganda, bu kabi qator imtiyoz va imkoniyatlar nafaqat mahalliy, balki xorijiy investorlarga ham rag'bat berib, ularni yangi va istiqbolli loyihalarni amalga oshirishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Toshkent birinchi xalqaro investitsiya forumini o'zimiz kuzatdik. Bunda muhtaram yurtdoshlarimiz o'zlari ishtirok etib, o'sha nutq so'zladilar. Forumning nufuzli ekanligini bir jiddiy bir forum sifatida qaralganligi bu men tashrif buyurgan o'sha mehmonlardan ham ko'rish mumkin. Bu yerda Yevropa taraqqiyot va tiklanish banki raisi, Osiyo taraqqiyot banki raisi, shu bilan birga Saudiya Arabiston podshohligining o'sha investitsiya vazirining ishtirok etganlari o'zlari shaxsan bu forumga qanchalik qiziqish, bu O'zbekistonga investitsiya kiritishga ushbu davlatlarning qiziqishlari bir jiddiy ekanligini bir anglatadi. Oxirgi 5 yilda muhtaram yurtboshimiz tomonidan O'zbekistonga investitsiyani jalb qilish bo'yicha ancha katta samarali ishlar amalga oshirdilar. Masalan, bu ko'p sohalarni olish mumkin. Masalan, soliq siyosatida o'sha nima davlatning o'sha nimalarga tadbirkorlik faoliyatiga aralashuvini cheklash bo'yicha, undan tashqari insol kapitali deymiz. Mana bugungi kunda respublikamizda malakali kadrlarning yetishib chiqishi uchun ancha amaliy ishlar amalga oshirildi. Chunki har bir investor bir korxona tashkil qilmoqchi bo'lsa, ular kamida 7 marta o'lchab bir marta kesadida. Ular o'sha har bir davlatga investitsiya kiritishdan oldin o'sha davlatning iqtisodiy joylashuvi, u yerdagi siyosat, u yerdagi soliq siyosati qanday amalga oshirilyapti, tadbirkorlikka berilayotgan imtiyozlarni amalga o'rganib chiqiladi. U yerdagi o'sha davlatdagi xomashyo zaxirasi, keyinchalik ishlab chiqarilgan mahsulot bo'lsa, uni sotish bozori qanday, logistikasi qanday, o'sha hamma narsa hisobga olingandan keyingina bu investitsiya kiritishga jazm qilinadi. Mana menga bitta o'sha mehmonimizni gaplari yoqdi. O'sha Saudiya Arabiston podshohligining investitsiya vazirining u kishi aytdiki, o'sha forumda so'z chiqib, Saudiya Arabistoni podshohligi har xil davlatga ham investitsiya kiritmaydi. Faqatgina o'sha o'rganib chiqib, o'sha tadbirkorlik muhiti yaxshi, o'sha davlat tomonidan kafolatlangan, o'sha biznesni rivojlantirishga kafolatlangan davlatlargina faqatgina shularga investitsiya kiritamiz. Mana sizlarni prezidentlaringiz hozir amalga oshirayotgan siyosatni biz ko'rib, ular bilan do'stona bir sherikchilikni amalga oshirib, ko'pgina loyihalarga o'z investitsiyani kiritayapmiz deb aytdilar. Bu bir tomondan bizga faxr bag'ishlaydi haqiqatan ham. Qulay investitsiya muhitiga ega bo'lgan Samarqand viloyatida ham tadbirkorlar uchun berilayotgan ko'plab imtiyozlar natijasida investitsiya mablag'larini keng jalb etish hisobidan ko'plab iqtisodiy loyihalar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2021 yilda viloyatda qiymati 4.3 trillion so'mlik 1172 ta hududiy investitsiya loyihalarini amalga oshirilishi belgilangan bo'lsa, bor imkoniyatlarni ishga solish natijasida qiymati 5.2 trillion so'mlik 1714 ta hududiy investitsiya loyihalari ishga tushirildi hamda 12.5 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Viloyatda joriy yilda qiymati 6.8 trillion so'm bo'lgan 745 ta loyiha ishga tushirilishi natijasida 14 mingga yaqin yangi ish o'rinlari tashkil etish rejalashtirilgan. Mazkur loyihalar kesimida xorijiy investitsiyalarning ham ulushi ortib bormoqda. Masalan, 2022 yilda 244.6 million dollarlik xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish belgilangan. Xorijiy investitsiyalar
ishtirokida sanoat sohasida 14 ta, qishloq xo'jaligi sohasida 3 ta va xizmatlar sohasida 5 ta jami 22 ta loyihani amalga oshirish belgilangan. Viloyatning Kenja tumani bo'lgan Toyloq tumanida ham so'nggi yillarda istiqbolli investitsiya loyihalar belgilanib, qator salmoqli natijalarga erishilmoqda. Tumanda birgina 2022 yilda umumiy qiymati 325 milliard 825 million so'mlik 78 ta loyihalarni amalga oshirish hisobiga 714 ta yangi ish o'rinlarini yaratish belgilangan. Shu bilan birga qo'shimcha 50 million aqsh dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kredit mablag'larini o'zlashtirish bo'yicha loyiha guruhi bilan birgalikda 12 ta loyihalar shakllantirilib, amaliy ishlar olib borilmoqda. Tumanda 2021 yilda umumiy qiymati 254 milliard so'mlik 157 ta loyiha amalga oshirish evaziga 1000 ga yaqin ish o'rinlari yaratilgan bo'lsa, 2022 yilda umumiy qiymati 325 milliard so'mlik 78 ta loyihani amalga oshirish evaziga 714 ta ish o'rinlari yaratish belgilangan. Shu bilan birga tumanda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilish bo'yicha 50 million AQSh dollarlik loyihalarimiz mavjud. Ushbu loyihalarni amalga oshirish evaziga 1000 ga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Xususan bugungi kunda amalga oshirilgan loyihalar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Petagro Oil mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasi tomonidan rafinatsiyalashgan o'simlik yog'ini ishlab chiqarish loyihasi evaziga 25 ga yaqin yosh ish bilan ta'minlandi. Shu bilan birga yil yakuniga qadar Aminova Maqsuda oilaviy korxonasi tomonidan 3,5 million dollarlik shundan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya 3 million AQSh dollarida loyiha amalga oshirilishi evaziga alyumin profil mahsulotlarini ishlab chiqarish loyihasi amalga oshiriladi va buning natijasida 120 ga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Ushbu loyihalarni amalga oshirishda bugungi kunda tumanda tashkil qilingan loyiha guruhlari tomonidan bir qator amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga tumanda tashkil etilgan Urgut erkin iqtisodiy zonasi filialida amalga oshirish rejalashgan loyihalar hisobiga 21 million AQSh dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya mablag'lari o'zlashtirish rejalashtirilgan. Kichik sanoat zonasida bugungi kunda 4 ta loyiha amalga oshirilgan, qolgan loyihalar yil yakuniga qadar amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunda tadbirkorlarga berilayotgan imtiyoz va preferensiyalar evaziga tadbirkorlar tomonidan eksportni hajmini, eksport geografiyasini kengaytirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan o'tgan 2021 yilda 18 million AQSh dollaridagi eksportni amalga oshirgan bo'lsak, joriy yilning shu davriga qadar 2 million 800 ming AQSh dollaridagi eksport amalga oshirildi. Asosan eksport mahsulotlarimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari. Bugungi kunda eksportyorlarga eksport mahsulotlarini onlayn savdolarda reklama qilish uchun ham ularni joylashtirib sotish bo'yicha eksportyorlar qo'llab-quvvatlash agentligi tomonidan qilingan xarajatlarni to'liq qoplab berilmoqda. Shu bilan birgalikda eksportyorlarimizga ushbu agentlik tomonidan transport xarajatlarini qoplab berish bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Tumandagi yirik loyihalardan biri bo'lgan o'simlik yog'i ishlab chiqarish korxonasi ishga tushganiga hali ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Dastlab mazkur quvvatda o'simlik yog'ini faqatgina qadoqlash yo'lga qo'yilgan bo'lsa, olib borilgan izlanishlar yangi va innovatsion loyihalar natijasida korxonaga yana 5 million AQSh dollari miqdoridagi xorijiy investitsiyani kiritish hisobidan yaqinda tayyor rafinatsiyalangan yog' ishlab chiqarish quvvati ishga tushirildi. Mart oyiga qadar bizning korxonamizda kuniga 200-250 tonna yog' ishlab chiqarilgan bo'lsa, yangi loyihamiz amalga oshirildi va ishlab chiqarish hajmimiz 400-500 tonnaga chiqdi. Bundan tashqari shu zavodimizda 25 nafar yoshlar ish bilan ta'minlandi. Teximizda shu ikkita liniya boshlanadi, ya'ni Italiya texnologiyasi asosida ishlaydi va texlarimiz to'liq ravishda avtomatlashtirilgan hisoblanadi va 24 soat davomida ikki smenada ish olib boriladi va har bir liniyalarimiz to'liq avtomatizatsiyadan o'tgan. Ishlayotgan yangi texnologiyalarimiz Xitoyning Miyani korxonasi tomonidan olib kelingan va hozirgi kunda biz yoshlarga mutaxassislar tomonidan o'sha texnologiyalarni o'rgatishlar olib borilmoqda va biz yoshlar shular kelajakda yaxshi ishlatib, bundanda yuqoriroq marralarga erishishga xohlaymiz. 60-70 dan ziyoddagi semichka, ya'ni pista yog'lari va undan ziyod turdagi o'simlik yog'larini ishlab chiqaramiz. Hozirgi kunda mana shu zavodimizda ishlab chiqarilayotgan tayyor mahsulotlarni idishidan tortib, tayyor mahsulot qoligacha o'zimiz korxonamizda ishlab chiqariladi va xalqimizga yetkazib beriladi.
Shuning alohida ta'kidlash kerakki, korxonaning yangi quvvatiga Xitoyning yetakchi MyND kompaniyasidan 5 million AQSh dollari miqdorida liniya xarid qilindi. Ushbu liniya o'simlik yog'ini rafinatsiyalashga moslashgan, avtomatlashtirilgan holda uzluksiz tizimda ishlaydi. Bunda jarayon 5 bosqichda davom etib, yog'ni neytralizatsiyalash, oqartirish va devaksiyatsiya qilish ko'zda tutiladi. Uskunalarni to'liq quvvatda va bir maromda ishlashi uchun bugun korxonada Xitoylik mutaxassislar, mahalliy mutaxassislar bilan birgalikda mehnat qilmoqda. Samarqandda boshlangan ushbu loyihamiz nihoyatda istiqbolli. Bu yerga eng so'nggi innovatsion texnologiyalar olib kelib o'rnatildi. Korxona kuniga 200 tonna xom ashyoni qayta ishlash quvvatiga ega. Bu yerda mahsulotlarimiz 5 bosqichda ishlab chiqariladi. Tasavvur qiling, eng zamonaviy uskunalar orqali 5 bosqichdan o'tgan mahsulot sifati ham kafolatli bo'ladi. Bizning kompaniyamiz aynan shu yo'nalishdagi loyihalarni amalga oshirishga va texnologiyalar bilan ta'minlashga ko'maklashadi. Hozirda dunyoning 50 dan ortiq davlatlarida yog' ekstraksiyasini ishlab chiqarish sohasida ish olib boramiz. 200 tonnadan to 1000 tonnagacha mahsulot chiqaruvchi texnologiyalarimiz mavjud. Keyingi yillarda O'zbekiston dunyoga ochiq davlat sifatida tanilib bormoqda. Barcha sohalarda, xususan tadbirkorlik yo'nalishidagi imtiyoz va yengilliklar berilayotganligi nafaqat mahalliy, balki xorijiy investorlar uchun ham qo'l kelmoqda. Ayniqsa soliq va boshqa to'lovlarning bir qismi tugatilib, ayrimlari yengillashtirilganligi, investorlar uchun qulay muhit yaratib berilayotganligi, zarur infratuzilmalar shakllantirilayotganligi iqtisodiyotni rivojlantirishda muhim rol o'ynamoqda. Meni quvontirgan yana bir jihat bu viza rejimini soddalashtirilganligi bo'ldi. Xalqaro forumda ta'kidlanganidek, mamlakatingizda bugun ochiqlik siyosatini ta'minlash uchun 90 ta xorijiy davlat fuqarolari uchun O'zbekistonga vizasiz kirish, 60 ga yaqin mamlakat fuqarolariga esa yengillashtirilgan tartibda viza olish imkoniyati yaratilgan. Bu albatta uzoqni ko'zlab amalga oshirilgan juda katta islohot. Ushbu islohotlar esa o'zining ijobiy samarasini berishiga ishonaman. Poytaxtimizda birinchi xalqaro investitsiya forumida muhtaram prezidentimiz nutq so'zladilar. Bu nutqda tadbirkorlarga berilayotgan imtiyoz, preferensiyalar, ayniqsa soliq stavkalarini 13dan 9daga tushirilgani, shu bilan birgalikda bojxona stavkalarini pasaytirilishi, bir qator xorijiy investorlarga, xorijdan tashrif buyuruvchilarga viza rejimini bekor qilinganligi va soddalashtirilgani, shuningdek litsenziya bo'yicha ham ayrim litsenziyalar bekor qilinganligi yo bo'lmasa soddalashtirilganligi aytib o'tildi. Keyingi mana 5 yil davomida tadbirkorlarimizga berilayotgan imtiyozlar, preferensiyalar evaziga hududlarda yirik ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilmoqda. Xorijiy investitsiyalar oqimi yildan yilga oshmoqda. Misol tariqasida oladigan bo'lsa, 2019-yilda 7 milliondan oshiq, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilingan bo'lsa, 2021-yilda 30 million ortiq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilindi. Joriy yildagi rejamiz 50 million AQSh dollaridan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilishni rejalashtirganmiz. O'ylaymanki, bugungi kunda tadbirkorlarga berilayotgan imtiyoz va preferensiyalar evaziga yangi ishlab chiqarish loyihalarini biz oldimizga maqsad qilganmiz. Mana shunday investitsiya mablag'larini jalb qilinishi bu albatta qulay muhit yaratilganligi investorlarga. Investor o'zi qachon pul tikadi? Investor albatta qulay muhit yaratilgan bo'lsa, ishonch bo'lsa, investitsiya mablag'larini kiritilganiga unga kafolat bo'lsa, qulay infratuzilma bo'lsa, muhtaram prezidentimiz tomonidan keyingi 5 yilda mana shunday sharoitlarni yaratish natijasida investorlarimiz tomonidan hududlarga investitsiya mablag'larini asbob-uskuna ko'rinishida, pul mablag'i ko'rinishida tikish yildan yilga oshmoqda. Bu degani tumanni obod bo'ldi degani. Tumanga byudjetini shakllanishi, eksport hajmini oshishi, yangi ish o'rinlarining yaratilishi, obod mahallani va bir qator infratuzilmalarni, ijtimoiy soha obyektlarini yaxshilashga olib keladi. Bu degani odamlarimizning yaxshi yashashi, farovon yashashi zamini desak bo'ladi. Oqdaryo tumanining Taraqqiyot mahallasi hududida Lyuksemburg davlati investorlari hamkorligida ish boshlagan temir beton ishlab chiqaruvchi zamonaviy korxona ham ulkan qurilish subyektlarini sifatli va arzon qurilish materiallari bilan ta'minlab berishda muhim ahamiyat kasb etadi. Loyiha qiymati 6.3 million dollar bo'lgan mazkur ishlab chiqarish quvvatida maydalangan tosh, beton qorishmasidan mustahkam beton plita va boshqa
turdagi qurilish mollari ishlab chiqariladi. Ushbu loyihani amalga oshirish o'tgan yilning noyabr oyida boshlangan edi. Qisqa fursatda mana bunday zamonaviy texnologiyalarga asoslangan yirik ishlab chiqarish korxonasi qad rostladi. Korxonada bir yilda 270 ming tonna maydalangan tosh, 300 ming kub beton qorishmasi, 216 ming metr beton plita ishlab chiqariladi. Bizning kompaniyamiz dunyoning 20 dan ortiq mamlakatlarda shu kabi korxonalarni tashkil etishda ko'maklashib keladi. Korxonamizning afzalligi shundaki, texnologiyalar 100% avtomatlashtirilgan. Hozirda ushbu korxonada kuniga 60 kub beton qorishmasidan mahsulotlar tayyorlanmoqda. Bu degani oddiy tilda aytganda 20 ta beton plita degani. Asosiy e'tiborni esa sifatga qaratyapmiz. Kelgusida mahsulotlar turi va hajmini yana ham kengaytirishni maqsad qilganmiz. Buni yana bir jihati shuki, bu xorijiy to'g'ridan to'g'ri 6,5 million AQSh dollariga teng bo'lgan investitsiya evaziga yaratilayotgan bu korxona. Korxonani bir qator jihatlariga urg'u berishni men istar edim. Yevropadagi eng oxirgi texnologiya. Biz hozir mana jarayondan tanishib chiqdik. Maksimal kamaytirilgan insonni ishtiroki. Kompyuterlashgan, avtomatlashtirilgan. Bizani mana shu qurilish industriyada bu juda ham kerak, chunki qanchalik kompyuterlashtirish darajasi, avtomatlashtirish yuqori bo'lsa, sifat shuncha yuqori bo'ladi. Samarqandimizda ko'p qavatli uy joy qurish, yangi O'zbekiston massivlari, Samarqanddagi yangi kichik shaharchalar, bularni hammasiga bir vaqtda katta miqdorda qurilish materiallari kerak. Aynan mana shu hozir qavatlar o'rtasida qoplaydigan mana shu plitalar bu juda ham dolzarb. Mana shu Yevropa texnologiyasi asosida mana hozir ichkari qismida Germaniyaning mashinalari o'rnatilgan. Mana bularni yordamida juda yuqori sifatli mahsulotlar chiqadi. Xomashyoga yaqin bo'lgani uchun uni narxi ham raqobatbardosh bo'ladi. Biz o'ylaymizki, mana bu korxonaning ishga tushirilishi, mana shu atrofdagi xalqni ish bilan ta'minlanishi umuman iqtisodiyotni rivojlanishiga katta hissa bo'lib hisoblanadi. Biz O'zbekistonda bundan avval ana shunday loyihalardan ikkitasini amalga oshirganmiz. Jizzax va Denov shahrida ishga tushgan korxonalarimizda hozirda zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarilmoqda va ichki bozorga yetkazib berilmoqda. Samarqanddagi loyihamizni 2 yil avval boshlaganmiz. Hamkorlarimiz bilan birga tashkil qildik. Albatta, yurtingizda bugun investorlar uchun katta imkoniyatlar yaratilgan. Infratuzilma sharoitlari ham yetarli. Bu esa biznes uchun juda qulay. Kelgusida korxonamizni kengaytirib, yangi ish o'rinlarini ochamiz va mahsulotlar turini ko'paytiramiz. Shuni ham e'tirof etish kerakki, korxonaning dastlabki bosqichida yiliga 174 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqariladi va ichki bozorga yo'naltiriladi. Ayni paytda korxonada 30 nafar yangi ish o'rinlari yaratilgan. Loyiha to'liq quvvatda ishlashi natijasida esa ishchilar soni 50 nafarga yetadi va ishlab chiqarish hajmi keskin oshadi. Muhimi, yiliga byudjetga 24.5 milliard so'mlik tushumlar amalga oshiriladi. Zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarish korxonasi mavjud xom ashyo resurslaridan samarali foydalanadi. Gan holda qurilish sanoati uchun zarur mahsulotlar ishlab chiqarish hamda mahalliylashtirish hajmini yanada kengaytirish, import o'rnini bosuvchi qurilish materiallari sanoatini yanada rivojlantirish eng muhimi aholi bandligini ta'minlash bilan ahamiyatlidir. Umuman olganda, viloyatda investitsion mablag'larni tadbirkorlik faoliyatiga jalb qilishdagi amaliy tashabbuslar evaziga yangi turdagi raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, mamlakatimiz eksport salohiyatini yuksaltirish, eng muhimi yangi ish o'rinlarini yaratish orqali aholi turmush farovonligini yanada oshirishdek xayrli maqsadlarga qaratilgan.